Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana, alhamdulillah, yana bugun quvonchli kun. O'zimiz akamiz O'ktamjon akamizga, alhamdulillah, Angliyadan vizalar chiqdi. O'ktamjon aka, kayfiyatlar yaxshimi? Qutlug' bo'lsin, aka. Ho'p, xudo xohlasa, aka, biz haqimizda qanaqangi fikrlar bo'lsa, o'zingizni og'zingizdan eshitishgani bir boshqacha. Baribir mijozlarimizga qanday fikrlar bo'lsa, marhamat, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Yevropaga harakat qilib, Allohga tavakkal qilib, mana shu SVga topshirdik. Mana, Xudoga shukur, mana vizalarimiz chiqib turibdi. Jalolbek, sizga rahmat. Noldan urib, boshdan oyoq qildingiz. Haloli pok, ishonarli, hammasi joyida. Kelib topshirishlari mumkin. Aka, Xudoga shukur, mana chiqdi. Biz foydamiz tegsa, xursandmiz, aka, inshaalloh. Xudo xohlasa. Albatta, buni orqasida katta mehnat turibdi. Albatta, bu o'zidan o'zi bo'lmaydi. Avvalo rizqni berguvchi Olloh, biz bir sababchimiz xolos. Noldan boshlab viza centergacha bo'lgan полный процесс, hujjat, dokumentatsiya, hammasini O'ktamjon akamiz ixlos qilib kelgandilar. Mana, Allohga shukur, yuzlari yorug' bo'ldi, xudo xohlasa. Bizni ham yuzimiz yorug' bo'ldi, Allohga shukur. Xudo xohlasa, gap isboti bilan bo'lsin, viza centerdan konvertlarni olib keldilar. Inshaalloh, hammalaringni guvohliklaringni, xudo xohlasa, bismillah deb ochamiz. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Xo'p. O'ktamjon aka, hayajonli daqiqalar. Xudo xohlasa, vizani ko'ramiz endi, inshaalloh. Bismillahir rohmanir rohim. Ya mashalloh. Allohim berganiga, yetkazganiga shukur. Inshaalloh, har bir Angliyaga boraman degan insonni, qalbida Angliyaga boraman degan insonni har biriga Allohim o'zi g'oyibidan yetkazsin, inshaalloh. Shu vizalarni olishlarida, insonlarga viza olishlarida Allohim bizni sababchi qilib qo'ysin, xudo xohlasa. O'ktamjon aka, kelgusi ishlaringizda omad tilab qolamiz. Alloh xayrli qilsin, aka, xudo xohlasa. Ishlaringizga omad sizga. Rahmat sizga ham, aka, charchamang. Xudo xohlasa, bizga o'sha bildirgan ishonch uchun kattakon rahmat, aka. Alloh rozi bo'lsin. Xudo xohlasa, Angliyada chiroyli videolar qilish yana nasib qilsin, xudo xohlasa, aka. Sog' bo'linglar. Kimga Angliya vizalari kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kelaverasizlar. Foydamiz tegsa, xursandmiz. Easy Visa, best of the best. Rahmat.